Gelişi kurdum. Gelişi kurdum. Buldum. Assalomu alaykum barchaga, sizlar bilan Asadbek Abdumavlanov. Salom hammaga. Mana Xudoyor. Men o'sha bola yana. Yo'q, bu yoqda tur. Bugungi vlogimiz bugun 3-sentyabr. Hozir mana biz Karzinkani oldidamiz. Olmaqda bu tomonda Oqtepalar va mana orqa tomonda hozir biz mana Xudoyor ikalamiz, ko'chada turibmiz. Hozir Umid akam bilan Amir ular ketishdi pitsa olishga. Umid akam ko'rmagan endi. Umid akam ko'rmagansizlar, Xudo xolasi endi Umid akam ko'rsatamiz. Pitchikka borib, qatkada zabalans degan joyga bormasa kerak, o'tishmi? Yo, to'g'ri. Bilmayman, pitsa olib kelsa, hozir biz bu yerdan kola olib turamiz. Karzinkaga kirib, kola, ya'ni bu narsani olib chiqamiz. To'xta, bitta joyda gapir, chetda yuz so'g'alat o'p qilyapti. Bitta gapir, chetda yuz so'g'alat o'p qilyapti. Hozir Amir 4 kundan keyin ketadi, o'shaning uchun bir ozgina kunimizni o'tkazish uchun, ozgina yana vlog esdalik uchun o'zimiz uchun o'shaning uchun bir o'tirmoqchimiz. Xudo xolasa, pitsa olib kelsa, biz Karzinkaga kirib chiqamiz. Umid akamni ham ko'rsamiz, Umid akam ham bir hafta chalan bo'libdi, anaqadan kelganiga Rossiyada. Umid akamiz Rossiyada edi. O'zimiz yani jigarimiz, yaqinimiz, Xudo xolasa sizlarga ko'rsatib beraman. Karzinkani ichkariga kirdi, ichiga kirdi. Kola qaysi tomonda o'zi? Tuman. Maskan. Qaysi? Maskan. Maskan deyapsan, nima ekanimmi? Maskasi bilan anu yablka degan narsa. Sen gapni uqma, men bu yerda ham kola bor ekan. Bu yerda ham kola bor. 1 litr ekan bu yerda. Yur. Nari oldi magazin anaqa turadi, xolajining. Yur. Mana bor, nima deydi? Kino varsa XD. Ya kino deyapman. Lekin qarachida esa kelmadi. Unaqa kino, qanaqa kino, lekin men eslaman. Yo'q, butulish emas. Yo'q, kep qolishadi hozir. Anaqa ekan, tekmaysan. Ha. Kep qolishadi hozir. Shunaqa. Qaraylar, hozir Karzinka deymiz, 1 litr kola topamaymiz. Bor, 1 litri bor-da. Yo'q-da, bilmadim ana qarab ko'ramiz. Shunaqa. G'alati bo'lar ekan bormi? Karzinka. Ey, yo'l issiq, o'sha issiqroq bo'lsa ham olaveramiz, boshqa iloj yo'q. Oxirroqda ko'ramiz mana bu tomonda. Shunaqa gaplar. Mana kola-da, issiqini bo'lsa ham olaveramiz, boshqa iloj yo'q. Amir bilan Umid akam urushmasa bo'ldi. Hali ustidan qo'yishing kerak, hali sen bilasan, o'sha narsa esimda mani. Ochil, ochil. Mana biz chiqdik endi, hozir o'sha boyagi joyga chiqamiz-da. Akalarimiz hali o'shdanmikan kelishibdimi bilmaymiz. Aytaman. Jab bo'lmasa ozgina kutamiz. A, o'sha Umid akam bilan Amir. Yo, mana kelishmayapti, biz chiqsak. Hozir eshitmasligi uchun nazitdim. Navushnik? Nimani eshitadilar? Aytdim-ku, o'sha xonalarda. Mana bu yoq Raduga unchalik yaxshi ko'rinmayapti. Men bu yoqda Oqtepalar va kelishmadimi hali? Endi jang kutib qolar ekanmiz-da. Kelishdimi o'zi? Mana biz o'sha Karzinkadan chiqdik-da, hozir mana kutib o'tiribmiz. Mayli, kelib qolchilar, balkim bilmaymiz, pitsada o'chirtdadir. Bu yoqda mana Raduga mana orqa fonni mana bu yoqda. Qo'shdan gaplar. Mana bu yoqda mana Karzinka, shun bilan Oqtepalar va o'shanaqa gaplar. Hozir mana telefon qilishdi bizga, biz gaplashdik, o orqadagi Spark. Aduji gapiyo. Hozir mana telefon qilishdi, gaplashdi, hozir 2 minutda shu yerda bo'lar ekan. Xudo xolasa, zo'r videolar davom etadi. Qani? Ha, orqamiz mana. Qani? Qimlatmang. Mana o'rtaroq bo'lgan mana. Ha, bitta. Yo'q, emas. Ko'p. Ko'p emas, ya to'g'ri mana. Mana biz hozir zabalansga keldik, bu yerda. Amir, yaqqa qara. Qara senlar, chakalar. Aka, men sizni tanishtiraman degandim, aka. Tanib yetdi, bu yerga aka qochib ketdi. Mayli, mayli. Yevasindan pitsa yeyishadi. Mana bu istalik uchun Xudoyor. Xudoyor. Ye-ye. Mana pitsalarni olib, mana choylarni istalik uchun. Orqa manzara qanday chiroyligini gapirdi. Soch o'sha ko'tarib ketdi.
Ana o'sha aytib o'tganimizda boy videoni boshladim mana Umid akam. Yaqinda Rossiyadan keldilar. Rossiyani qayerda deysiz akam? Novosibirsk. Novosibirsk. Sibir. Ha, Novosibirsk. Endi bormaganmiz, biz bilmaymiz mana bu yoqda Xudoyor. Bu video hammamiz uchun eschali, agarda sizlarga qiziq bo'lmasligi mumkin. Endi baribir 5 yil 10 yildan keyin o'sha choyxonalarda o'tirib, baribir ko'rib qolsak bizga qiziqda. Mashhurlarga borgan ekanmiz deb yuramiz. Shunday gapda, Xudo xolasi bunaqa videolar ko'payib boraveradi. Sizlarga yoqsa yoqmasa barchalardan uzr so'rayman. Bu gaplaringiz bormi aka? Ijodning omad. Nafaqat sen, hammayni. Endi kelajakda katta aktyor bo'lasanmi? Rejissor bo'lasanmi? Inshaalloh. Hammayni omadingni bersin. Bexatar beshga suringlar. Katta bo'lganda eslab bersang, bundan ham yaxshi video olaydi Xudo xolasi. Xudo xolasi. Xizmat qilsa aytinglar. Rahmat sizga ham, biz ham chetdan O'zbekistonga xayrli kel. Nimadirdi? Yaqinroq, hammaga xayrli kun, xayrli kech. Ha, hammaga. Olib kelar yaqinroq shu. Xayrli kech. Shunaqa gap. Hammaga omad. Ish qilib, mana mehr nima deydi? Oqibat deydi. Mehr oqibatni o'sha yo'qolmasin. Xudolasi. Yaxshi yomon kunlarda ko'rishib, bizamiz sizga xizmatingizamiz. Chetdamiz Xudolasi. Rahmat. Shunaqa esdalik videolar olib yuramiz, shunaqa bolalardanmiz. Rahmat, masalan zo'r o'tdi, mana zavolanslarga kelib, masalan bo'ldi, olmaliq ohangaron ko'rinadi, to'g'rimi? Shunday gaplar. Toshkent ham ko'rinadi degan. Ayyo'g'i. Ha, men. Gapiray, chiqoq, qara. Kelishi qara ko'rdim. Chiq kelishi ko'rdim. U, bo'lmaydi. Xudo qo'rqish kerak sanda. Bo'ldi? Bo'ldi, chiroq. Atrofni bir marta aylantira olmayman, chiq. Bir turing. Agar siz to'g'ri hisoblasangiz, qachalab olar? Bari ko'zlarga ko'rsatmaydi. Ha, men qimirlayaptim yoki menga ishlar. Jo'x zavodimda bu. Chordagan to'planishlar. Mana biz hozir 67 tomondagi bu yerda bank bor. O bir videoda ham Amir bilan kelib pul olgandik, bankka kelgandik. Mana bu hozirman tepada sport zal, bu tomonda. Mana bu tomonda hozir sport zalga ham kiramiz. Ko'rsataman ichlarini ham shunday gaplar. Mana boya aytgan zalga kirdik. Bujens kelgan, yangi qurilyapti, mana ichkarida. Remont ishlar ketyapti. Ne, sen ne kulasan? Ha, o'ynagan degan, katta gap. Bo'ldi, chimi? Shunday gap, mana odam urishqo'y. Ol balani kiken ko'rsatib o'taman. Niyam. Bu Murskoy prosto soat hozir kechqurun 11 bo'lgani uchun pollar artilgan ekan, o'shaning uchun ichkariga kira olmadik. Kelganlar bo'lishi mumkin, agar olmadi ishdagi insonlar bo'lsa, shunaqa gap. Mayli, biz ketdik. Mana bu yoqda Jenski, shunaqa gap. Bo'ldi, bro.